Grafik izlagan narx harakatini tushunishni va trend qaysi tarafga yo'nalganligini bittada bilib olishingizga yordam beradigan va eng asosiysi, dunyoning aksariyat treyderlari ishlatadigan bu indikatorni o'rganishni xohlasangiz, to bugungi videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Bizani har bitta videomizda qo'llab-quvvatlab, erimasdan videolarimizni yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga katta rahmat. Bu yaxshiligingizni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Hammaga salom internet. Sizlar bilan Dado. Bundan oldingi videoda biz pivot nuqtalari qanday ishlatilishi va qattan olishimiz mumkinligi haqida gaplashgan edik. Bugun yana bitta yordamchi indikator bilan sizni tanishtiraman. Eng asosiysi, bu indikator dunyoning aksariyat treyderlari tomonidan ishlatiladi. Shuning uchun ham bu indikatorni xuddi narx darajalari, support and resistance singari bizga yaxshi foyda keltiradi deya olamiz. Esingizda bo'lsin, hech qaysi indikator 100% to'g'ri narx harakatini sizga oldindan aniq aytib bera olmaydi. Bu matematik formulalar jamlanmasi xolos. Xo'p, nimaga bo'lmasam bizga bu indikator haqida bugun gapirmoqchisan, dadosh, desiz javobim. Birinchidan, bo'ya aytganimda, treyderlarni ko'p ishlatadi bu indikatorni. Shundan kelib chiqib, bu indikator samarali indikatorlar qatoriga qo'shishimiz mumkin. Ikkinchidan, men bu indikator signallariga doppoy olib 100% ishonish kerak demoqman. Uni ham o'ziga yarasha ishlatiladigan joylari va vaziyatlari bor. Agar bu indikatorni biladiganlar bo'lsa, to hech qatga tarqalmaymiz. Qaytarish zarar qilmaydi. Mo'jiz bilmagan yoki esdan chiqargan narsalarni topasizlar. Xullas, bugungi video Moving Average to'g'risida va qandoq undan to'g'ri foydalanish haqida bo'ladi. Moving Average bu indikator bizga birinchidan trend yo'nalishini aniqlashdi. Ikkinchidan trend o'zgarishini aniqlashdi va uchinchidan narx uchun qarshilik va yordam sifatida ishlatishimizga imkon beradi. Moving Average nima? Moving Average, ya'ni harakatlanuvchi o'rtacha indikatori, oddiy qilib aytsak, bu ma'lum vaqt oralig'idagi aktiv narxini bizga o'rtacha qiymatini ko'rsatib beradigan indikator. Birinchi aytadigan narsam, bu indikatormi, boshqasimi, yo ostillyatormi, bitta chotki nastroykasi. Bu standart birinchi qo'yganimizdagi nastroyka hisoblanadi. Yo, men nastroykalarga tegmayman demoqchi emasman. O'zingiz o'yling. Standart nastroykalar bilan ishlaydigan treyderlar soni ko'pligi ehtimoli kattami yo aynan sizga yoqadigan nastroykalarda ishlaydigan xuddi sizdek o'ylaydigan treyderlar soni ko'pmi? Betta perfeksionist bo'lish kerak emas. Nastroykalarni ko'plab tashlamaslik kerak. Faqat strategiyamizga moslab periodlarini o'zgartirish yetarli. Hozir men ma'lumot uchun aytib o'taman, qaysi biri nimaga javob berishini. No, lekin nastroykalar haqida aytgan gapim esingizdan chiqmasin. Bu nafaqat meni, aksincha ko'pchilik treyderlarning fikri bu. Bunda olib qarasa, sizga hech kim xo'jayin emas, ixtiyor qo'lingizda. Aytgancha, bugun ertalab chiqqan videoni ko'rdinglar degan umiddaman. Ko'rmagan bo'lsanglar, manzili tavsifda bo'ladi. O'tta biz ham MT4 terminalini, ham efirda ishlatadigan indikatorlarimizni sizlarga sovg'a qilib, bitta joyga yig'ib qo'lingizga topshirdik. Xo'sh, moving average indikatorini ham shu terminal yordamida ko'rsatamiz. Treyderlar orasida eng mashhurlari va eng yaxshi ishlaydiganlari bu simple moving average, oddiy harakatlanuvchi o'rtacha va exponential moving average, eksponensial harakatlanuvchi o'rtacha indikatorlari. Ishlatilish usullari. Agar moving average narxni ustida bo'lsa, demak, trend yo'nalishi pastga qaratilgan. Agar moving average narxni ostida bo'lsa, demak, trend yo'nalishi yuqoriga qaratilgan. Agar narx moving average ni u yoki bu tarafga kesib o'tsa, trend o'zgarayotganini ko'rsatadi. Yana ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa, bu moving average indikatori narxdagi o'zgaruvchanlik katta paytida ko'zimizdan chiqib ketmasligi uchun narxni harakatini tinchlantirib ko'rsatib beradi. Moving average indikatori narx uchun ham yordam, ya'ni support, ham qarshilik, ya'ni resistance sifatida xizmat qilishi mumkin. Qandoq desiz, hozir ko'rsataman. Yordam, ya'ni support zonasini bilamiz, har doim narxni ostki qismida, ya'ni narxni yuqoriga ko'tarishga yordam berib turgandek belgilanadi. Demak, o'sayotgan trend paytida moving average narx uchun yordam chizig'i bo'lib xizmat qiladi. Bilamiz, qarshilik, ya'ni resistance har doim narxni ustki qismida, ya'ni narxni o'sishiga qarshilik qilib pastga bosayotganda. Demak, pasayotgan trend paytida moving average narx uchun qarshilik chizig'i bo'lib xizmat qiladi. Bunaqa holatda ishlatishimiz uchun oddiy usul. Narx moving average chizig'iga tegib qaytganida trend davom etishiga sdelkamizni ochamiz. Yoki narx moving average ni kesib o'tib, narx yo'nalishini o'zgartirganini tasdiqlasa, sdelkamizni yangi tendensiya tarafga ochamiz.
Esimizda bo'lsin, bu indikator bizga hech qachon kelajakni aytib bera olmaydi. Shunga qarab o'ylab ish qilamiz. Bu indikator bizga trend yo'nalishini va narx potensiali qaysi tarafga o'tayotganini ko'rsatadi. Simple Moving Average SMA oddiy harakatlanuvchi o'rtacha. Bu indikator sal kech qolib ishlaydigan indikator bo'lib, uni uzoq muddatga sdelkalarini ochadigan treyderlar ishlatishadi. Qisqa muddatlarga o'rgangan treyderlar bo'lsa, indikator harakatini sal bo'lsa ham tezlashtirish uchun uni boshqa turini ishlatishadi. Ya'ni Exponential Moving Average EMA eksponensial harakatlanuvchi o'rtacha indikatoridan foydalanishadi. Indikatorni bu turi narx o'zgarishiga tezroq javob beradi. Chunki uni formulasida hozirgi vaziyatni aniq ko'rsatishga ko'proq ahamiyat berilgan. Masalan, MetaTrader 4 terminali ustanovkasi va uni qanday ishlatish, qatdan olish haqida video kanalda bor. Kimdir ko'rmagan bo'lsa, manzilini tavsifda qoldiraman. Hozir bo'lsa, qaysi aktivni tahlil qilmoqchi bo'lganimizni tanlaymiz. Misol uchun, funt dollar. Funt dollar. Tahlil qilishimiz osonroq bo'lish uchun F11 knopkasini bossak, polni ekran rejimiga o'tadi. Keyin insert indicators moving average. Hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu exponential va simple bir-biridan qanday farq qilishi. Bir xil periodda qo'yaman, ikkalasi bir-biridan qanday farq qilishini ko'rasiz. Birinchisi simple, okay. Simple yashil bo'ldi bizda. Indicators moving average, endi biz exponential qo'yamiz. Exponential moving average qizil rangda bo'lsin. Adashib ketmaymiz shunda. Okay. Xulosa, exponential narxga, ya'ni narxning harakatiga tezroq javob qaytaradi. Simple average sal erinchoqroq. U sal kechroq narxning harakatiga javob qaytaradi. Farqi mana shunda. Shuning uchun ko'pchilik treyderlar, kalta ekspiratsiyada ishlagan treyderlar ko'proq exponential moving average ishlatishni yoqtirishadi. Keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu harakatlanuvchi o'rtacha indikatori narx uchun qanday qilib qarshilik va yordam zonalarini rolini o'ynashi. Xullas, shu to'zida narx harakati yuqoriga qaratilgan harakatlanuvchi o'rtacha narxni ostida, ya'ni yordam chizig'i sifatida xizmat qiladi. Harakatlanuvchi o'rtacha chizig'ini narx yorib o'tgandan so'ng tendensiya o'zgaradi va endi narx harakatlanuvchi o'rtachani ostida bo'lgani tufayli endi harakatlanuvchi o'rtacha narx uchun qarshilik zonasini rolini o'ynaydi. Bunaqa misollar ko'p. Tak, orqaga qaytaradigan bo'lsa, yana, пожалуйста, narx o'sayotgan paytida yana harakatlanuvchi o'rtacha narx pasayotgan paytida harakatlanuvchi o'rtacha yana qarshilik zonasini va yordam zonasi xullas rollarini o'zgartirib shu holatda o'zini harakatini davom ettiradi. Ya'ni harakatlanuvchi o'rtacha, ya'ni narxni ma'lum vaqt davomidagi o'rtacha narxini ko'rsatib, ham yordam va qarshilik zonalari sifatida xizmat qilib beradi. Keyin ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu optimal period, ya'ni simple moving average va exponential moving average qanaqa periodlarda ishlatishingiz mumkinligini. Hozir ko'rsatayotganim bu hamma o'ziga qulay qilib to'g'rilaydi. Misol uchun hozir bu simple 50 da qolaverishi mumkin yoki bo'lmasam 100 ga qo'yishingiz mumkin. 100 ga qo'yishingiz mumkin. Ikkinchisi exponential 20 ga qo'yishimiz mumkin. 100 va 20. Bu maslahat. Xohlasangiz ishlating, xohlamasangiz ishlatmang. Prosta o'zimizni o'zimizda ishlaydigan indikator sifatida o'zimizda ishlaydigan periodlar bo'lgani uchun shu periodlardan foydalanamiz. Shuning uchun sizlarga ham shu narsani maslahat beramiz. Betam foydalanish usuli. Misol uchun exponential moving average, simple moving average pastdan yuqoriga kesib o'tayotgan paytida aniq narxni yuqoriga o'tilishi to'g'risida kichkina signal bo'ladi bizaga. Teskari holat, xuddi shu narsa exponential moving average, simple moving average yuqoridan pastga harakatlanib bo'yorib o'tsa, harakat, ya'ni narx harakati pastga harakatlanishini ko'rsatadi. Xullas, kichkinaroq time frame'larda signal ko'proq bo'ladi, shuning uchun olib ishlatishingiz mumkin. Bu sizga bitta misol bo'ldi xolos. Bu sizga 100% garantiya bo'ladi degan narsa emas. 100% garantiya bo'lmaydi trading degan joyda. Bitta faqat o'zingizni money management, risk management va time management qoidalariga asoslanib, trading rejangizga asoslanib foyda ko'rishingiz mumkin. Bitta boshqa usuli yo'q foyda olish. Grafikka bir xil periodda SMA va EMA indikatorini qo'ysa, nima haqida gapirayotganimizni tushunasiz. SMA oddiy harakatlanuvchi o'rtacha narx burilishiga sal kechroq javob qaytarsa, EMA eksponensial harakatlanuvchi o'rtacha undan ancha chaqqonroq javob qaytaradi. Qanday hisoblanadi bu narsalar o'zi desiz? Misol uchun periodni 10 oldingiz, demak, indikator shu 10 ta shamni yopilish narxini qo'shib, uni 10 ga bo'ladi va chiqqan qiymati grafikda siniq chiziq ko'rinishida, ya'ni
Shu indikator sifatida chiziladi. Hammasi sizni tanlagan periodingizga bog'liq. Qaysi periodni tanlashni bilmayotgan bo'lsangiz, qisqacha jadval. 20 periodi kichkina ekspiratsiyada ishlash strategiyalari uchun, 50 periodi kattaroq ekspiratsiyada ishlash strategiyalari uchun, 100 va 200 bu juda ham katta ekspiratsiyalarda ishlash strategiyalari uchun qo'llaniladi. Esingizda bo'lsin, har bir indikator o'z yaratuvchisini boy qila oldimi, demak, sizni ham boy qiladi. Asosiysi o'zingizga bo'lgan ishonchingiz va o'z ustingizda muntazam ishlashingiz. Ertami kechmi, natijalaringiz yaqqol ko'zga tashlanadi. Birovlarni nima deb o'ylashiga ahamiyat bermang. O'zingiz aqlingiz bilan ish qiling. Vaqt o'tyapti, do'stim. Bir xil yilni 75 marta yashab qo'yib, uni umr deb atamang. Robin Sharma. Joni zamon bo'lsin, sizlar bilan dado bo'ldi. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.